Tak, mujiki. Gaplarim yuragingga yetib bordimi? Hali ham boshlashga qo'rqayapsan. Shunchaki boshla. O'zim senga intizom bilan davom ettirishni o'rgataman. Sport unchalik qo'rqinchli narsa emas. Bu dunyoda hech qanday sehrli damlama yoki sehrli giyoh yo'q. Immunitetni ko'taradigan narsa faqat sport, faqat sport. Sport bilan shug'ullan. Sen sport bilan shug'ullanish uchun, kuchli bo'lish uchun yaratilgansan. Sen erkak bo'lib yaratilgansan. Ota-onang uchun keraksan, farzandlaring uchun keraksan. Yaxshi ko'rgan insonlaring uchun, yaxshi ko'rgan narsalaringdan voz kechasan. Kayfi safo, shirinlik, yog'li ovqatlardan voz kechasan. Sen majbursan. Hayotda kuchli bo'lishing kerak. Ota-onangning xizmatini butun umr qilishing kerak. Sen erkaksan. Hammasi o'z qo'lingda. Shunchaki sport bilan shug'ullan.